Yangi O'zbekistonni barpo etishda asosiy e'tiborni 5 ta ustuvor yo'nalishga qaratmoqdamiz. Bular avvalo sifatli ta'lim tizimini yo'lga qo'yish. Men har vaqtda bu to'g'risida gapiraman. Bilinglar, bu to'g'risida gapirishga hech qachon charchamayman. Birinchi, agar ta'lim, sifatli ta'lim yo'lga qo'ymasak, islohotlarimiz amalga oshirish juda qiyin bo'ladi. Ikkinchisi, biznesni rivojlantirish. Uchinchisi, korrupsiyadan xoli adolatli sud tizimini yaratish. To'rtinchisi, sog'liqni saqlash sohasini tubdan yaxshilash. Beshinchisi, ekologik barqarorlikni ta'minlashdan iboratdir. Muammolarning yechimi, savollarimizni javobi faqat va faqat ta'limda. Hamma eshiklarni ochadigan kalit ham faqat va faqat ta'limda va tarbiyadadir.